Assalomu alaykum do'stim Xolbay Muhriddinjon. Sizni do'stim mana shu kelayotgan tug'ilgan kun ayomingiz bilan tabriklaymiz. Do'stim doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. Nimaki orzu niyat qilgan bo'lsangiz, niyatingizga erishing do'stim. Ishingizga omad, cho'ntagingizga daromad. Mana shu serqirra ijodingizga ham bundanda yaxshiroq zafarlar tilaymiz do'stim. Do'stim mana shu 100 ga kirib yuravering. Mana shu yerda jamoamiz bilan, guruhimiz bilan siz uchun bitta qo'shiq tayyorladik. Do'stim, marhamat siz uchun do'stim. Mana keldi quvonchli oning. Doimo sog' bo'lsin joning. Tabriklayman seni chindan. Tug'ilgan kun muborak do'stim. Mana keldi quvonchli oning. Doimo sog' bo'lsin joning. Tabriklayman seni chindan. Tug'ilgan kun muborak do'stim. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Na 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 na. Ya bale. Nay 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 nay. Siz uchun do'st. Omad doim sen bilan bo'lsin. Sog' bo'ling do'stim Muhriddinjon. Hayoting ham nurlarga to'lsin. Dushmanlaring hasaddan o'lsin. Tug'ilgan kun muborak do'stim. Omad doim sen bilan bo'lsin. Umring ham nurlarga to'lsin. Dushmanlaring hasaddan o'lsin. Barcha orzularingga ro'yo bo'lsin hamma-hammasi. Tug'ilgan kun muborak do'stim. Yetgin barcha niyatlaringga. Yetgin barcha orzularingga ro'yo bo'lsin hamma-hammasi. Tug'ilgan kun muborak. Nay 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 muborak bo'lsin. Do'stim, barchasi siz uchun hammasi. Salomat bo'ling do'stim.